Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Maestro 888. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Uzr do'stlar, ikkita video qo'ygan edim, bilsangiz, u videolar faqat bolalar uchun bo'lib qolgan ekan. Ularni o'chirdim. Qaytadan bitta videoni qo'ydim. Bitta videom o'chib ketdi, uzr so'rayman sizlardan. Hozir yangi video olyapmiz. Birinchi o'rindan biz огород larni tozalab olamiz. O'zlaringiz yaxshimisizlar? Sizlardan iltimos qilaman. 10 ta like, 3 tami komment yozib beringlar. Video qo'yapmiz, obunachi bo'lmay qolyapti. Bo'lmasam video qo'yilmasligi mumkin. Mana bular o'smabdi hali ham. Bularni qilmaymiz. Gaz qo'yay, kerak emas, merga aytmaymiz. Turadi, bir mer bilan. Mer kirsak bo'ladimi? Ha, kiraverlaring. Rahmat. Kiramiz. Mer, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Ha, yaxshisan, o'zing ham yaxshimisan? Salomlashib qo'ying obunachilar bilan. Obunachilar, xush kelibsizlar. Men 888 kanaliga obuna bo'lib like bosing. Rahmat. Senga gapim bor, Maestro. Nima deysiz? Bizning yo'llarimizni asfalt qilib bergin. Mayli, xo'p, qilib beraman. Rahmat, bo'lgin. Qilib bergin. Kimga aytgin? Mayli, qilib beraman. Hozir gaplarini eshitdingiz, merimiz. Yo'llarimizni asfalt qilish kerak. Mana toshdan qilaman, do'stlar. Hozir boshlaymiz. Juda yuribdi mana bu yerda. Mana yerda ham bilmadim do'stlar. Mana yerda qilaylik. Hozir men so'rab kelay, hamma joyini qilaylik. Faqat yo'limizni qilaylik majmua. Oldin so'rab kelay. Mer, Ha, faqat uyimizni oldini qilaymi? Boshqa joyni ham qilaymi? Yo'q, faqat uyimizni oldini qil. Xo'p bo'ladi. Mer aytdi, faqat uyimizni oldini qilar ekanman. Boshlaymiz unda do'stlar. Ketdik. Qo'l bilan sindiramiz do'stlar. Bizda yo'q. Mana bu qo'l narsa. Telefon qo'limiz bilan sindiramiz bolalar. Bironta ovoz bo'lgan bo'lsa, mana bu yerlarni ham olamiz. Birdaniga qilamiz. Bunaqa o'zimizni yo'limizni Men sizlarga bir narsa aytaman. BMW deganlar do'stlar obuna bo'lamiz, men deganlar like bosamiz. Qani ko'raylikki, kimni bo'ladi. Qaysi mana yerdan suv chiqib qoldi. Qo'yamiz. Qani kimni qaysi mashinamizni, qaysi mashinani qo'yib ekan bilamiz. Sizlarga yana bir savol uzr so'rayman, videolar chiqmayapti. Endi chiqdi do'stlar. Mana bu yerdan olamiz. Mana bu narsa ana buni bilmadim. Bu videoning ikkinchi qismi ham ko'proq like, obuna bo'lsa mumkin do'stlar. Mumkin. Mana bu yerlarni olamiz. Videoni o'tgan videoni ko'rganingiz bilasiz, mening do'stim kelgan edi. Keyin mana shu yerda yashagan edi, 1-2 kun ketgan edi. qilamiz do'stlar? Suvga otib yuboramiz. Kerak emas, adashmasak. Bilmadim yana. Bilmadim. Mana bu yer ehtiyot bo'lib qo'yishimiz kerak. Bu agar noto'g'ri qo'yilib ketsa sintirish qiyin bo'ladi. Buni Minecraft o'ynaganlar biladi do'stlar. Mana bo'ldi, nima qilamiz endi? Hozir uydan borib olib kelaylik bunda. Ko'rmagan. Menda yo'q ekan. Nima qilaylik? O'zim yerdan surib Mendan so'rayman, nima deydi mer? Agar men yo'q kerakman desa, keyin qilaman desa, ikkinchi qismga chiqadi. Mana mer g'ishtim tugab qoldi asalim. Nimaga tugaydi? Bo'lmasa mayli, keyin qilasan. Ha, mayli. Rahmat. Men bilan xayrlashamiz do'stlar. Buni ikkinchi qismi chiqishi bo'lsa, like, 10 ta like, 10 ta obunani sizlardan kutib qolaman. Xayr.